كلمتان حبيبتان إلا الرحمن. Er xotin bir-birini avratini ko'rishi, ushlashi joizmi? Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda er xotin haqida aytadi. Estaiz billah va min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azvajan litaskunu ilayha. Sizlarni o'zlaringizdan juftlarni yaratdi, bir-biringizni oralaringizda shu xotirjamlik, bir halovat bo'lishligi uchun. Allohda shunday zotligini belgilaridan bittasi shu o'zingizdan bo'lgan bir juftlarni yaratib qo'ygan. Va shu o'zingizdan bo'lgan juftlar shu bir-biringizlar bilan yashashlikda shu halovat topasizlar, ya'ni erkak ayoldan, ayol erkakdan halovat topadi dedi. Shu oyat davomida va ja'ala baynakum mawaddatan va rahmat. Sizlarning o'rtalarida bir mehr va muhabbat, rahim shafqatni paydo qilib qo'ydi. Shuning uchun Alloh taolo ularni hayotida belgilab berganda juda ko'p narsani boshqa odamlar bilan o'rtada bo'ladigan muomalalarda qilmadi. Masalan, ayol kishini begona odamlarga bo'lgan avrati yuzi va kaftidan boshqa hamma joyi. Hatto ba'zi mazhablar yuzlaridan ham avrat deydi, lekin de rojihroq bo'lgan ray yuzi kaftidan boshqa hamma joyi begona odamlar uchun avrat. O'zini yaqin mahramlari uchun, ya'ni bu narsa yana ham yengilroq. Toshlari, bo'yinlari, qo'llari, boldirlari, mana shu joylar ko'rish yaqin mahramlar uchun joiz, ya'ni avrat emas. Undan boshqa joylar avrat. Ha, er xotin uchinchi desa, er xotin uchun bir-biriga avrat bo'lgan joyi yo'q. Ya'ni bundan uyaladi degan joyi, bundan to'sish kerak degan joyi yo'q. Qarashligi joiz. Endi qarash joiz bo'lgan joylarini ushlashligi ham joiz. Nima desa, Alloh taolo jimo qilishga, ya'ni ayoli bilan qo'shishlikka ruxsat bergan, ya'ni jimo halol narsa, nafaqat halol narsa, hatto savob, ya'ni ajr olinadigan narsa. Payg'ambar alayhisalom har bitta narsaga ajr bor deganda bir sahoba taajjublanib so'raydi: "Yo Rasululloh, hamma narsaga emas, hamma narsaga. Hatto ayollarimiz bilan qo'shilsak shunga ham ajr bormi?" desa, "Shunga ham bor. Agar sen boshqa bir nomahram bo'lgan ayol bilan zino qilsang gunoh bo'larmidi?" desa, "Bo'lar edi." O'sha haromga bormasdan o'zingni halol ayoling bilan yaqinlik qilganing uchun savob olasan degan. Shuning uchun hatto jimo qilishga ruxsat bergandan keyin endi bu ushlash, boshqa degan narsa undan ko'ra oddiyroq, undan ko'ra yengilroq narsalar. Shuning uchun bu narsalarga hech qanaqa cheklov qo'yilmagan. Erkaklar uchun Alloh taolo aytayapti: "Nisa uqum harsullakum fa'tu harsakum annashatun." Ayollaringlar ekinzoringlar. Shu ekinzoringlarga xohlagan tarafdan kelasizlar degan narsani aytgan. Shuning uchun qarashida, ushlashda xohlagan tarafida bu narsani to'sadigan hech qanaqa shar'iy dalil yo'q. O'zi avrat haqida sahobalar hatto savol so'rashgan o'zi. "Yo Rasululloh" deyishgan. "Avrotuna ma na'ti minha va ma nad'u" deb. Bizga shu man qilingan va ruxsat berilgan avratlar haqida aytib bering, qaysi narsa deganda payg'ambar alayhisalom: "Ihfaz avrotaka illa min zavjatika aw ma malakat yaminuka" deb. O'zingni avratlaringni begonalardan saqlagin, magaram deb turib bu yerda istisno bilan aytyapti. Magaram ayoling va qo'l ostidagi cho'rlaring bundan mustasno. Demak, bulardan avratlarni, ya'ni yopib yurish kerak degan narsani bulardan yopib yurilmaydi. Yopib yurilmaydi degani, ya'ni ular qarasa gunohkor bo'lmaydi degani. Endi darrov haligi yopib yurilmaydi desa, ba'zi bir bizda ancha-munchalik qitmir savol berib turadigan birodarlarimiz bor. Endi qanday ochib yuriladimi deb ham savol berib qolish mumkin, chunki oldin olib aytib qo'yapman. Ya'ni bir-biriga avratmas. Ya'ni bir-biriga qaraydi, ushaydi, hatto qo'shiladi.